Birinchi sinfdan 11-sinfgacha bizada rus sinflar ham bor. 11, 11 ta rus sinf, 11 ta o'zbek sinf ham bor, bitta нулевой sinfimiz ham bor. Qabul ham bor. Sinflar 18 taga yetguncha davom etadi. Asosan qaysi fanlarga ixtisoslashgan maktab? Asosan ingliz tili, matematika, arab tili. Mukammal ingliz sinflarda, katta sinflar dedingiz, u qanaqa daraja? Zebo, can we just talk for a second? Currently, we're chose topic about Eng yomon biladigani IELTS 6,5. 11 sinf 6,5. 6,5. Kitob o'qiydigan bolani ta'limi yomon bo'lmaydi. Yoshlarga nimanidir majburlab singdirishga harakat qilsak, olmaydi. Xush kelibsizlar maktabimizga. Ha, shu bir xayrli ish boshlagan ekansiz, shu maktab bilan tanishaylik deb keldik. Maktab bilan tanishtiraman batafsil, boshidan oxirigacha. Hammasini ko'ramiz, aylanamiz. Manzil qayerda joylashgan? Manzil Uchtepa tumani, Katta Qani mahallasi hududi bu. Bu yoq tomon hammasi Katta Qani, Uchtepa tumani, bu yoq tomon algoritmga chiqib ketaverish 31-mavze, Ahmad Jo'jani ko'chasi. 1-sinfdan 11-sinfgacha bizada rus sinflar ham bor. 11, 11 ta rus sinf, 11 ta o'zbek sinf ham bor, bitta нулевой sinfimiz ham bor. Qabul ham bor. Sinflar 18 taga yetguncha davom etadi. Bola kechgacha ko'chaga chiqmaydi. 8:30da keldi завтрак ka, 5ta ota-onasi kelib, o'zi chaqirgandan keyin chaqirib olib chiqib berishadi. Ota-onasini qo'liga topshiramiz, ketadi. Bu demak, bu uskunalar begonani Bu turniketlar, bu faqat o'sha xodimlarga ochiladigan. Hozir ochib qo'yilgan. Xodimlarga ochiladi, bolalarga ochiladi. Begonalar kirmaydi. Lekin undan tashqari охрана turadi shu. Sinfxonalar standart, hammasi mana shunaqa. Assalomu alaykum. Ha, demak, alohida alohida partada o'tirishadi. Har bitta bolani o'zini joyi muhim, partasi, stuli, partani o'qituvchi bilan birgalikda bular har xil qilib o'zgartirishadi. Partalar ham aynan эргономичный, рост iga, bo'yiga ham, stullar ham, o'tirishiga ham, qulayligiga ham mo'ljallangan. Ha, bu yerda yana bor. O'tirib o'ynaydigan qanaqadir interaktiv Endi o'yinlar bo'lsa, shu bu endi Finlyandiyani metodi, ular aytishadiki, sinfda bola darslarni o'rtasida tufligini yechib, kerak bo'lsa o'tiradigan, cho'ziladigan yoki o'qituvchi qanaqadir yalangoyoq упражнение qildiradigan joy bo'lishi kerak deydi. U sinfda masalan hozir to'rtta odam bo'lgani uchun kichkinagina коврик. Yana to'rtta qo'shilsa, yana коврик qo'shiladi masalan. Asosan qaysi fanlarga ixtisoslashgan maktab? Asosan ingliz tili, matematika, arab tili. Arab tili birinchi sinfdan Chuqurlashtirilgan o'tiladimi? Ikkinchi sinfdan arab tili, ingliz tili, matematika albatta birinchi sinfdan. To'rtta tilda dars beriladigan bo'lyapti-da. O'zimiz davlat tilini qo'shsak, Shunaqa. uchta xorij tili. Shu oshxona zonasida boshlang'ich sinflar birinchi qavatda bizada hammasi. Bir to'r rus, o'zbek birinchi qavatda. Boshlang'ich sinflarga o'qituvchilarni o'zi narsasini olib, завтрак ini, обед ini, полдник ini olib joyiga, stoliga qo'yib beradi. U faqat stoliga kelib o'tirib yeb ichib ketadi. Endi ovqat hammasi o'zimizda tayyorlanadi. Tashqaridan hech nima kelmaydi. O'zini Ratsion yoshiga tasdiqlangan, mos hammasi. Yoshiga mos, diyetolog tomonidan qilingan. Keyin bizani шеф-повар imiz Fransiyada 6 oy Le Cordon Bleu degan французский кулинарный akademiyada 6 oy o'qib kelgan. Voy. Nafaqat ta'limni, balki ovqatlanish jarayonini ham imkon qadar yuqori saviyada tashkil qilishga O'zi ovqatlanish madaniyati ham kerakda bizga. Bu juda muhim. Shunaqa. Juda muhim. Каждый раз, когда мы рисовали с вами, вазы были разного размера. Вот такую вот фигуру нарисуйте. Вот. Она похожа? Dars vaqtida eshik taqillatib ochilmaydi. O'qituvchini Mumkin emas. E'tiborini buzib. Katta oynalar bor har bitta sinfda, har bitta eshikda oynalar bor. Bu maxsus qilingan. Kim nazorat qilmoqchi bo'lsa, kim bor yo'qligini bilmoqchi bo'lsa, shu yerdan qarab xulosasini olib ketadi. Bu bir. Ikkinchidan, o'qituvchilarning ishi ko'rinib turadi. Eshik yopiq, oyna yo'q bo'lsa, o'qituvchi bemalol nima bilandir o'zini ishi bilan shug'ullanib o'tirgan bo'lishi holatlari bo'lishi mumkin maktablarda. Baribir ko'p odam ishlaydi. O'qituvchi doim nazoratda. Shaxmat darsimi bu yo Bu shaxmat darsi. Shaxmatga ham o'rgatishyapti. Shaxmat ham dars sifatida bor. Qoyil. Programmaga kiritilgan dars sifatida o'rgatiladi. Ya'ni shunchaki shaxmat o'ynab o'tirishmaydi. Fikrlashga yordam beradida. Shunaqa. Judayam. Ota-onalar bilan qanaqa yo'lga qo'yilgan muloqot tizimi? Ota-onalar bilan muloqot juda yaxshi. Ota-onalar deyarli har kuni qaysidir ota-ona kelib o'zini fikrlarini aytadi. Takliflarini aytadi, lekin ular bilan asosan kuratorlar ishlaydi. Har bitta sinfni kuratori bor. Keyin ertalab bizada сотовый telefonlar yig'ishtirib yuboriladi. Ha, bu yerda demak Yo'q, сотовый telefon foydalanilmaydi kun davomida. 8:30da kelganda yig'ishtirib yuboriladi, topshirib kiradi. 5ta qo'liga qaytarib beramiz. Kurator telefoni ota onalarda bor, Telegram gruppa bor. Ota onalar kuratorga telefon qiladi yoki gruppaga yozadi. Kerak bo'lsa, bolani bog'lab beradi. Ingliz tilida kitob va debat klubini ochdik. Kitob va debat klubi bu unikal narsa, uncha muncha universitetlarda ham yo'q. Bizada hozir o'zimizdan chiqqan o'quvchilarimizdan bittasi diplomatiyada grantda uchinchi kursda o'qiydigan yigitimiz bor. O'sha beshta, oltita o'ziga o'xshagan fikrlovchi, mana shu bizada endi tarbiya topganda juda yaxshi rivojlangan, yaxshi o'qigan yigitlarimiz edi. O'sha beshta, oltita talabalar bilan kelib, bizani ingliz tilini mukammal biladigan yuqori sinf o'quvchilarimiz bilan bular kitob muhokamasi qiladi, debat qiladi. Diplomatiyadagi bolalar o'quvchilar bilan muhokama qilishadimi shu asarni? Muhokama qilishadi. Mukammal ingliz tilini biladi katta sinflar dedingiz, u qanaqa daraja? Endi masalan, 11 sinfda ikkita, uchta qizim bo'lsa, eng yomon biladigani IELTS 6,5. 11 sinf 6,5. 6,5, bittasi 7,5 olib bo'ldi, ikkinchisi undan ham kam bo'lmaydigan, hali topshirmadi, lekin u ham 7,5 kami chiqadi. 11 sinfdan hozir bu yerda Zebo shug'ullanyapti, lekin bundan tashqari yana ikkita qizimiz bor. Просто man nimaga kirdim? Man Zebodan misol uchun sizlarga ko'rsatish uchun so'ramoqchiman, nima fikr etadi o'sha, masalan, книжный клуб to'g'risida. Ingliz tilini yaxshi biladi, matematika tayyorlanyapti, SATga tayyorlanyapti. Xudo xohlasa, yaxshi universitetlarga hujjat topshiramiz. Zebo, can we just talk for a second? Sure. Don't hesitate, please. What do you think about the book club that we had last week? And for our resume, of course. And currently, we're chose topic about economics, economic related and politics related stuff. Specifically, we're learning about poor countries and how it affects. Qachon bo'ladi demak? Har hafta bir marta o'tkazamiz. Bular hozir tayyorlanyapti. Bular o'qib olgandan keyin mana shu hafta ham shanba kuni bo'ladi. Ochiqmi hamma? Ochiq, hammaga ochiq, hammaga ochiq. Sekin sekin bular уже endi boshladi. Bular har bittasi, o'quvchilarim kitob tanlagan. O'sha kitobni bular 2-3 haftani ichida o'qib, taxminan fikrga keladi. Keyin o'sha diplomatiyani talabalari bilan birgalikda muhokama qilishadi. Sekin sekin, sekin sekin niyatimiz imkon qadar ko'proq o'quvchilarni shu loyihalarga jalb qilish. O'zini tutish qonun qoidalari bor. Bu qonun qoidalar asosan boshqa bolalarga zarar qilish bilan bog'liq xatti harakatga bog'langan. Bola chakadigan bo'lsa yoki elektron sigaret oldidan chiqadigan bo'lsa, yo darsdan qochadigan bo'lsa, yo qanaqadir yo'lini topib qochishga harakat qiladigan bo'lsa, yo ustozlarni haqorat qilsa, yo do'stlarni haqorat qilsa, biza ota onasini chaqiramiz. Qilgan ishini og'irligiga qarab, yo birinchi ogohlantirish beramiz, yo chetlashtirish to'g'risida qaror qabul qilamiz. Yaxshi tushunaman, yoshlar bilan ko'p ishlaganman. Yoshlarga nimanidir majburlab singdirishga harakat qilsak, olmaydi. Teskari. Man kutaman. Man bilaman, shu narsani qilish kerak, lekin man bu qaysidir boladan fikr chiqishini kutaman. U chiqqandan keyin: "Voy, zo'r, молодец, san shu narsani o'ylab olsan, baraka top", deymanda, keyin tashabbus o'zini qo'liga berib qo'yaman. Shu ishga daxldorlik tuyg'usini tuydira olsangiz, his qildira olsangiz, u qiladi shu narsani. Qilolmasangiz, majbur qilib, mana qog'ozga yozib. Qizlarimiz bu yerda xoreografiya bilan, gimnastika bilan shug'ullanadi. 100 kvadrat joy. Bemalol bular bu yerda o'sha hamma упражнения larini, mashqlarni qiladi. Dzyudo bilan boks zali. Dzyudo bilan boks bilan shug'ullanishadi. O'sha 5,5-6 santimetrli евромат li qilganmiz. Boks bo'yicha trenerim xalqaro toifadagi sport ustasi. Dzyudo bo'yicha trenerim jahon chempioni dzyudo bo'yicha. Yozda Fransiyada oltin medal olib kelgan bola. Сборный ni a'zosi. Maktabdan tashqari bu sport bitta to'garagiga borishadida. Siz kuni bilan bolalarni xususiy maktabda olib qolgandan keyin sport mana boks, Hammasi ichida. mana dzyudo. Shunaqa. Qizlarga mana gimnastika. Gimnastika, xoreografiya. Biza muhit bilan ajralamizda boshqa maktablardan. Bizani takrorlab bo'lmaydigan ingliz tili, arab tili, matematika zo'r o'z yo'liga. Lekin takrorlab bo'lmaydigan tomoni muhitimiz boshqachada. Bolajon muhit. O'qituvchilar ham bolajon. Man ta'lim tizimi bilan ko'p ishlaganman. Finlyandiya modelini o'rganganman. Finlyandiyada ekspertlarim bor, mani tanish ekspertlarim, maslahatlashib turadigan. Kelganda, O'zbekiston konferensiyalarga kelishsa, обязательно oldimga kelishadi. Finlar. Turli tizimlardan, o'shaning uchun doim aytadigan gapim, O'zbekistonga bitta modelni olib, shuni qo'llab bo'lmaydi, chunki bizani xususiyatimiz bor. Shunaqa. Kerakli, foyda beradigan, samara beradigan elementlarni olish kerak, qolganini olish kerak emas, shart emas. Kecha bitta ota onadan rahmat eshitdim, keldida, "Bahodir aka, — dedi, — shuni bilmagan ekanmiz." Chunki ota ona gaplashganda aytamanda, kichkina bolalarga deyman, 2 yoshdan boshlab tili chiqa boshladimi deyman, har kuni kechki payt сказка o'qigin deyman. Har kuni erinma, yarim soat сказка o'qi, 15 minut, 20 minut сказка o'qi deyman. Ota onalar ko'pi, bu birinchisi emas, bu nechta ota ona menga aytgan buni bundan oldin. Kecha yana bitta tasdig'i bo'ldi, maktabda o'qiyotgan bolasiga emas, kichkina bolasiga shuni qo'llagan va буквально 2-3 kundan keyin bola qo'liga kitob ko'tarib olib, "Menga сказка o'qib bergin", deb ota onasini oldiga kelyapti. Bolaga kichkinaligida mustaqil shunga qiziqib o'qishni o'rgatib qo'ysanglar, bola bo'ldi, ta'limi yaxshi ketaveradi o'zidan o'zi. Kitob o'qiydigan bolani ta'limi yomon bo'lmaydi. Chiroyli gapiradigan odam bormi, bilingki, kitob ko'p o'qigan o'sha odam. Kitob, fan o'z yo'liga, badiiy adabiyot juda muhim. Dunyoqarashi kengayadi, kreativligi oshadi, chunki kitobda umrida ko'rmagan narsalarni tasavvurlashga o'rganib qoladi, tasvirlashga, miyasida tasvirlashga, корабль larnimi, piratlarnimi, indeytslarnimi, ko'rmagan relyeflarnimi, ko'rmagan iqlimlarnimi, ko'rilmagan hayvonlarnimi, fantastika o'qisa agar, umuman mavjud bo'lmagan mavjudotlarni tasavvur qilishga, hammasi kreativlikni rivojlantiradi. Tashqaridan oddiy ko'ringan bilan mazmuni hammasi ichkarida. Shunga juda mazmunli bo'ldi. Katta rahmat, muvaffaqiyat ishlarga. Albatta bu yerga yana kelamiz. Qolgan kelib qiziqmoqchi bo'lganlar, manimcha, bir ma'lum bir kunlar bo'lsa kerak, ochiq eshik kunimi? Har kuni qabul qilamiz, har kuni ko'rsatamiz, Muammosiz. Обзор qilamiz. Xohlagan vaqtda, dushanba, juma kelaverishadi.